Bundan ko'pmas bir necha yil ilgari yuragimda yashar edi bir pari. Men ham oshiq edim Jamol singari. Sevgim tomon tashlaganda qadamlar, kambag'al deb qiz bermagan odamlar. Nega paxta alishtirdik boylikka? Qora qozon qaynamasmish oylikka. Bizda tashlab Rossiyadagi soylikka she'r yozishga majbur qilgan sanamlar, kambag'al deb qiz bermagan odamlar. Ochilibdi muhabbatni bozori, bir tomoni orzularning mozori, qurib ketsin o'sha bevafoning ozori, oshiqlarni qiynar endi alamlar, kambag'al deb qiz bermagan odamlar. Borishganda qiz uyiga qullikka, omad kulib boqmadi men sho'rlikka, qaysi yigit chidaydi bu xo'rlikka? Sovchilikdan yig'lab qaytgan onamlar, kambag'al deb qiz bermagan odamlar. Bundan ko'pmas bir necha yil ilgari yuragimda yashar edi zo'r para, men ham oshiq edim Jamol singari, lekin sevgim tomon tashlaganda qadamlar, kambag'al deb qiz bermagan odamlar. Mana shu she'rni Jamoliddin Jiyan nomidan aytib berdik. To'ylar muborak bo'lsin, rahmat.